Assalomu alaykum, to'pimiz qarindoshlar. Mana bu video bugun Xitoyniki Douyin ommaviy tashviqot nimasiga chiqaribdi. Bu videoda tasvirlangan bu maktab Oqsuv shahri ichidagi Jinglong shopirlik maktabi. Bu maktab 10 necha yilning oldida Dunyo urug'tiniki raisi Dolqin Aysa niki inisi Xushtor mushu maktabda o'qitishlik qilgan. Mushu maktabdan tutilib 18 yil kesib o'tilgan. Xushtor 95-yillarda ishkir o'lkadagi Xi'an qatnash maktabini bitirib, shu bitirgan yili Xi'an, Beijing, Shanxay va Chongqingdagi ishkirda o'qiyotgan Uyg'ur o'quvchilar bilan aloqalashib, bir qism norozilik Xitoy hukumatidan Uyg'urlarga tengsiz, adolatsiz muomala qilgan qilmishlarga qarata shikoyatlarni yozib, buni har qaysi sharlik hukumatga, ishkirdagi sharlik hukumatga topshirish va shu yerda namoyish qilsak degan planni tuzilgan. Keyin bu pashib qilib, bir 20 nechadak o'quvchilar tutilgan, Xushtorni 2 yil turmuq qamagan. Shu 2 yil tush bo'g'ichi oraliqda Dolqin Aysaniki onisini Oyxacham, Dolqin dadisi Aysa Kamla shu Urumchida Abnurayinlik taftish mahkamasining oldida uzluksiz aşağıda arz qilib bolamni qo'yib deb. Bu Xushtorga shu vaqtda zodi necha yil kesilganligini e'lon qilmay tutib turib qolmaganda. Ashunda avar qilgan. Bu jarayonda shu Abnurayinlik taftish mahkamasining oila qo'rosidagi shu atrofdagi Urumchidagi Uyg'ur qarindoshlar bu nima demkan, bu azqivat qildi deb Dolqin Aysaniki opisi, dadisi va Dolqinning inisini agar ketib ekan. Hozir 2 yil bulay deb qopti. Ya qo'ypayma, ya manchilik kesil deb e'lon qilmay, tutib kirgancha bitta avar qilibdi degandikin, xulun qo'shnilar o'y-o'ydan kishilar choyun, yemeklarni chiqib mani yeslar, manında o'ltaslar deb ba'zan qo'shnilar gilam, palazini chiqib yaga selib, mushunda o'ltirib qilsalar deb. Mushunda ahvollar yuz bergan Urumchidagi qarindoshlarni qo'llagan, ba'zanlar kashog'an jusamay uyda mehmon qilay, uyda tomoq yeb mansil deb, mushunda uylarga aketgan qarindoshlar bo'lgan. Mushunda uzsiz arz qilib, Dolqinning opisi, dadisi aşağıda yig'lab, Abnural taftish mahkamasining ishini tushgan kadrlarga bolamni qo'yib deb, ular men tutib oldimmi deb, ba'zi talay-talashlar bo'lib bu yerda. Oxiri 2 yil to'shqanda Xushtorni qo'yib turdi. Xushtor Oqsuvga borgan chaqda bu Oqsuv shahrichi va Oqsuv viloyatida hech qanday hukumat o'rindagi davlat ilgiligi o'rinlarga ish qilishga bo'lmaydi deydi. Tijorat qilman desa, u uyga Langa Payso degan bir soqchixona yaqinda. Ular haftada bir uni yo'qlab turilib, "Nerdesa, biyag'masangiz deb qo'yib mangsa" degandek shaklda avar qilib shu qartizimga yozib olgan. Xushtorga xizmat bergan mushu bosqichda mushu videodagi Jinglong shopirlik maktabi qurilib, bu yerda shopirlik o'rganganlar zada 98% Uyg'urlar, 9 noya va yezlarni kelgan Uyg'ur dehqonlar, dehqon chorvachilar shu shopirlik pravosi ilib traktoriya, mashinaga optizmda kirakesh qilman deganlar bor, har xil ish qilib pravo olman deb mush maktabga o'qish keladi. Uyg'ur o'qitishi lozim bo'lib, shu Oqsuv ishining bunda qatnash kasb bitgan o'qitishini oxiri topolmay, shu Xushtorni ba'sin desa Xushtor qartizm maktab turib, oxiri kepillik bilan shu shopirlik maktabning mudiri yo'lmanga yurib, Urumchiga yo'lmanga yurib tasdiqlatib o'qitishlik oldi. Xushtor mushu maktabda o'qitishlik qilayotgan chaqda natijalagan shu Oqsuvdagi noya yezdan kelgan dehqon chorvachi Uyg'ur qarindoshlarimizga shopirlik pravosi elishiga ders anlash va imtihon berish jarayonida yaxshi yordamlarni qilib Uyg'ur tilida ders o'tgan. Birla Uyg'ur o'qishi shu Xushtor deb bu maktabda. Uning ustiga bu Xushtor chiqadigan idorani Dolqinniki ota-onasining uyi mening uyimda oraliqda 400 metr keladi. Ular ochiq idorasidan chiqdi uyi. Mening uyim qurishigatdan chiqdi. 3-boshlang'ichniki oldik. Doim kurishib turib qoldik. Bir necha qitim ishlik uchirgan, yo'lda ketib olsam 4-5 dehqon odamlarni 3-4 yosh bolalar oyda kelib va tuzinjan jurum ochgan tomoq yeb chiqamiz. Menen o'quvchilarim bilan deb deydi. Ya bu men uyga borgan sabab jurum deb kirdik.
Oshxonada tomoq yeb, lag'manni yeb, kabobni yeb, bu yerda qushlar aktivlar yugurib berib pulni to'lab o'tib. Dehqon odamlar, o'quvchilar va ma'lum nima qilyaptilar, qushlar ma'lum. Ma dadam ata-in ma yezdan kelib, sizni ma balamni ustoz ekan deb ma mehmonmi qilib qo'yay, bir tomoq qo'smi epray deb kirgan tursak, biz sil to'lab yurlar deb. Desa qushlar voy unda qilsak bo'lmaydi. Sizlar ata-in ma oqsuv ekanki, sizlar mehmon, ma uyga boshlaysa ma yeni dars va oldirib qoldim. Menmi sizlar kuz bo'lgan chog'da sizlarniki shu yeziq berib, meva yengildan eg'iz tegmaymanmi? Bo'ldi deb aytaqan. O dehqonlar voy unda qilsak bo'lmaydi deyishib, dehqonlar qarab ketdi. Ba'zi o'quvchilar va dada bu shu Germaniyadagi Dolqin Eysa deganligi Uyg'urlarniki, chet eldagi Uyg'urlarniki boshpanasi bo'lib bizniki ozodligimiz uchun kurash qilayotgan Dolqinniki indisi qushlar shu deb. Dehqonlar aytadi, u odamni qarab ketdi yosh qushlarga. Shunda ko'rinishlar hozircha esimda ketmaydi. Bu ayrılgandan keyin qushlar bana kulib, ya bu bechoralim oson emas. Bala 3 qo'yni setib, shu o'qish pulini to'layman deb, shu qo'y, kalani, charulni setib, oson emas buning bir qo'y, kalani bir to'qinib, bug'zlashim o'ylab qildigan oilamiz yo'q turmushda. Unda bulni dahshatdan bo'lsa deb uniki tamg'ini yeb, unda pichoqlikni qilib yursak bo'lmaydi deb deydi. Demismi, Urumchida Shinjongda shoning oldida Muşu Dönkörük vazirda, oshxona lag'man qilida, andagi restoranlarda kesh vaqtlari mushu Janubdan va G'uljidin Shinjongda shu ediki, shu vaqt. Har qaysi Urumchidagi oliy maktab o'qidigan bolalarni hol so'rab kelgan ota-onalar, balam, ma'lumingizni chaqiring. Bir mehmon qilib olsam, bir oshxonada bo'lsinmi, restoranda bir mehmon qilay, siz dars bergan boshqa o'qituvchilarim qo'shilib kelsin. Desa, ma'qul deb shu o'qitishi desa, u o'qitishi o'zining yaqinroq o'qitishini dars berdigan. Şu fakultet o'qituvchilarni juring bilmayman bo'lamiz restoranda deb, uning pulini shu o'quvchining ota-onasi to'lab o'tadigan. Manda ahvollar chiqdi. Hargiz bu o'qituvchilar aktiv bo'lib, bir oliy maktab o'qituvchisi, yo'q aka, siz bolangizni ko'ngil kelibsiz, men o'qituvchi, men dasqonning pulini, men restoranning pulini men to'lab o'tay deydigan odam nayt yo'q deyarlik. Shu mehmon qilman deb kelganligi. Balaning ota-onasi da so'g'ishlar bilan keldiganlar bor, men ustoz, balamniki ustoz ekan deb. Hem bir kelgüsüde bir diplomunu sak elip bir okuş bitirisi degan bir arzuyumuz bilan qilib qoladigan. Lekin bu shu Dolqinning inisi qushlar, işte aktiv bilan o'zining o'quvchilariniki tomoq pulini to'lab o'tib, uning ota-onasi mehmon qilay ma'lum desa, mehmon bo'lib oxirida ching turib dasqonning pulini aktiv bilan to'lab o'tib bak berdi qushlar. Aqsu'dagi nurg'un to'y to'kildimi shu Dolqinningki dadasi Aysa akamla, Oyiqchamlarni nurg'un Uyg'urlar to'yga oldi bilan taklif qildi. To'yladimi, jamoatlar qarashib ketdi. Nayteliqi shu asam shu Dolqinni ko'z oldiga keldi-da, haqlar. Bular Dolqinningki dadasi, opasi deb bilmaydigan, tunimaydigan odamlarmi? Dolqinning ismini atab turib, Dolqinni ko'rmay turib, shu odam Dolqinning dadasiga yoki opasiga deb ashunga diqqat qildigan. Şundan kürüşdüğün salam qılıp, aşında adamlarımı xili yıqdı. Onun üstüge o aylığımı iqtisadi yaxşı, Dolqinning kimi dadısı pensiya çıqqan şu aşkı darısıda kadrdi. Apısımı burun türlük malla şirketide işleyen, pensiya çıqqan. Lekin her aldım şu üye saqçıqanı yaqımlıb, daim ulan nazara qılınğan, bir diqqat qılınğan aile olup, kin vaqtın yetişiga erişip, nurg'a adamni yolladımı berib, qo'l tutishib kurishdimi, ehtiyot qiladigan, qo'rqadigan bo'lib ketgan chunki vaziyat ashta qilib aytganda shu bir necha qatimliq oshxonada tomoq yeyotgan yerda dadasilar Uyg'ur saqchi kelib qushlar sizlar qaytib bir resim shung'il deb ashna akitdi bir necha oyda bir qatim to'la resim tushdi deb bir qatim acha nurg'un balla bu Dolqinniki oilasida oshxonasi vati shu yerda tomoq yeb o'tirsak ashta Uyg'ur saqchining ikkisi kelib qushlarning resmi tushingil deb Dolqinning dadasi Aysa akamla va bu tiqi o'tgayapti-da. Resim tushib kelgan to'g'ri buni chiroyi o'zgarib qolamdi bir haftaning ichida. Menga bolam basini chirog'ini o'zgarib qoldi deb ansirab bu yeni kelibdi deb oshna gapni dodillik qil degan Dolqinning dadasi. Saqchiqib aka biz qilamidik uni boshliq o'rlashtirgan ish bu. Biz shu vazifani qilyapmiz, unda adamjonlashtirmoqda deb qo'yib mangdi. Oshxon tomoq yo'qqa Uyg'urlar kulishib ketgan. Mushunda ahvolim bo'lgan. U vaqtda har holda biroz ashta gapimizni qilildigan, yo'lda mayli Xitoylar bilan talash tortishib qolsa, "Ma'mur Xitoy, maya nima bu? Qo'lingizga ketmamsa" deb shu idora jamiyatlardimi Uyg'urlar Xitoy boshliq
Hatta Xitoy Shuji Xitoy bilan idora boshlanma geliga esib turib acha diyalaydigan davrildi u. Keyin Aqsu shahriga shu Xurum zavodiga ustida Dong tepsida aytdik, shu yerda voy 50 ming askarni to'plam bastir qismi deb quribdi degan. Shundan keyin ular kunni kuchlarlashni shu Aqsuda boshlab o'tganda, keyin bir necha yil o'tib, endi Urumchida Da bozorining atrofida Tejing deb alohida saqchi atirdi, ko'k kiyimlik. Shunda Uyg'ur saqchilar Xitoydan endi charlash avj oldi. Xushlar mush maktabda işte ishlagan. Keyin shu lager masalasi chiqqandan keyin Xushlarni tutib ketib 18 yilda kesib yutibdi. Keyin Qo'yasturumga ketdi. Zodi 18 yilmi, endi necha yil desa muddatsiz yoki 18 yil işte ilashma xabar taqilib izdirig yo'q. Hozir Qo'yasturumda izdirishsiz xabar bildirilmaydigan bir holatda. Dolqunning aksi Yalqon Aqsu ma'rif idorasi ishlagan matematika o'qituvchisi nihoyatda jonliq o'qitishdi. Shu 96-yildagi Xitoyning yo'ji tushib maktablarda madaniyat urlarida shu bo'lginchilik qarashtirish, ideologiya asosiy bo'lginchilik qarashtirish shu shamolida to'y to'killadimi shu Yalqon shunda haq masalada dalda fikr qildi. Mana hozir Uyg'urni dinga ishonmaslik, bo'lib o'quvchilarni dinga e'tiqod qilish bo'lmaydi deb maktabda muzokara qildik. Mana mush oylikni, maoshni, manfaatni deb endi shu dindan voz kechadigan kunda qoldigan, mushunda kunda qoldik deb mushunga o'xshash qiziq temada, muhim temada ayna fikr qildigan bunda muhim fikrlar chiqdi. Demak, Xitoy o'zicha mushunga o'xshash vatanparvar, millatini suydigan, xalqini suydigan oilaning a'zolarini, bolalarini mushta yillar o'simi Xitoy unutmay mana oxirida 18 yil muddatsiz oqilni kesib o'tdi. Dolqun Aysaniki inisi Xushlarni va aksi Yalqunni 18 yil va muddatsiz kesib o'tgandan tashqari Dolqunning onasi Oyqachamni, dadasi Aysakamni tarbiyalash lageriga ugunish varsa tutib ketgancha ashada vafot bo'ldi. Hatta namozni kenkilimni namozini sho'gil qo'ymaydi Aqsu ichida. Lekin o'lib ketgan xabari Aqsu shahrida taqalgan. Ashadagi xalqlar işte uftatışıp çağrısızlaşta tuğalığını amalsız. Lekin şu hayat vaxtida Aysakamla Dolqunning dadisi bir necha yerdagi nazir to'y to'gilida jamoatlar Dolqundan faxrlanib endi fikr qilsa, surishtirib Dolqun yaxshi turibdimi bu deb yaxshi deb. Ammo Dolqun hep kilenmeydi de vatanga hamda aşağıda o'tami vaqt deganlim bo'lgan uchqashlar so'riladi. Dese Dolqun dadisi Aysakamda men balamda rozi balalarning orasida Dolqun uning o'ylig'ini va 18 yoshga oshgan bu davlatga har qanday bir odamniki o'zining yo'lini o'zi tanlaydi. Biz oilaniki ishimizni hal qildi deb emas, bu jamoatning nurg'un odamniki ishimizni deb uning o'ylig'ini va men rozi o'g'limdan deb aytadi degan. Onu so'rg'a odamni jimib qoldi. Ba'zi so'rg'anlar u qaytib kelmaydi, bu yerga kelmaydi degandek ko'ngilsiz, ko'ngil yerim bo'lganda gap qilsimi, uning rozi ekanligini men balamda rozi deb turdi. Dolqunning opsimi ashlada aytdi, bu gaplarni Aqsu shahrida nurg'un odamlar anglagan. Dolqunni faxrlniki deb demak, ota-ona ikki o'g'il oila bo'yicha Yalqun, Dolqun aksi inisi Xushlar bular kesildi, turmada hozir hayotmi, o'likmi, uni xabar bilolmaydigan, qaysi turmada uni mayniqlamayotgan bir bosqichda Oyqachamlar, Aysakamlar vafot bo'ldi, tugab ketdi degan.